Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu dünyadan ayrılgenleri de bir yine Ebu Bekir radıyallahu anhu yine uzları da akıl kuşları da salavatla turgen idiler. Çünkü o kişi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den ayrılış hissini yaşayıp bulgen idiler. İzâ câe nasrullâhi vel feth ve râeyten nâse yedhulûne fî dînillâhi afvâce fesebbih bihamdi rabbike ve estağfirh innehu kâne tevvâbe. Bu sure nazil bulgende bütün Araplar, bütün insanlar İslam dinine top top, guruh guruh olup kiriyotken de fesebbih bihamdi rabbike ve estağfirh Rabbine tesbih et. Rabbine istiğfar et. İnnehu kâne tevvâbe. O tevvâb olge. Günahlarını berçesini keçiruvchi, tevbelerini kabul kılguvchi zattır. Sure-i Kerime nazil bo'lganda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu dünyadan rahlat kılgenlere, sahabe-i kiramlar kanda halde düşken olsa, şu sure nazil bo'lganda o kişi şu halde düşken ekenler. Masjidda yig'layotganlarini ko'rgan, ey Abu Bakr, nega yig'layapsiz? U kishi aytadilarki, har bir payg'ambarga bir vazifa beriladi. Vazifasi tugal, mukammal bo'lgandan keyin u payg'ambar bu dunyodan rahlat qiladi. Bu sura shuni ko'rsatyaptiki, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam qiladigan ishlari qilib bo'lindi deyarlik. Ortiq bütün insonlar İslam diniga top top bo'lib kiryaptilar. Allohning yordami keldi, fath bo'ldi. Endi tasbih et, endi istig'for et, endi tavba qil deydi. Yaqin kunlarda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bizdan ayrildilar deb yig'lagan ekanlar. U holatni yashab bo'lganlar uchun sahoba ikromlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan ayrilganlarida Abu Bakr roziyallohu anhu dedilar. Umar roziyallohu anhu, Osman roziyallohu anhu, Ali roziyallohu anhu, Bilal roziyallohu anhu. Hatto ki payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning tuyalari shu hayvonchalik emasmiz deyman-da ba'zan. Shu hayvonchalik emasmiz deyman. Bilal roziyallohu anhu ortiq azon ayta olmay qoldilar. Minbarga chiqar, masjidga azon aytgani chiqar. Ashhadu anna deyishar, u yog'ini ayta olmasdilar. Kelib xalifadan ruxsat so'rashadi. Har bir ko'cha, har bir devor, har bir narsa menga Rasulullohni eslatyapti, menga ruxsat bering, men ketayman, chiqa olmayman. Madina munavvaridan chiqib ketadilar. Ancha vaqt o'tgach payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Bilal roziyallohu anhu ko'radilar. Ey Bilal, nega buncha firoq uzun bo'lib ketdi? Kelmasanmi, ko'rmasanmi bizni? Dedilar. Bilal roziyallohu anhu darhol Madina munavvariga yo'lga chiqadilar. Keladilar, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ziyorat qiladilar. Hasan roziyallohu anhu, Husayn roziyallohu anhu, sahoba ikromlar hammalarini ko'radilar. Ey Bilal, bizga Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning zamonlarini eslating. Ey Bilal, azon ayting deb sahobalardan iltimos qiladi. Hasan va Husayn roziyallohu anhu iltimosini qaytarisha olmaydi. Bilal roziyallohu anhu azonni boshlashadi. Madina ko'chalari Bilal roziyallohu anhuning azoniga to'ladi. Hamma hayratda. Madina munavvarining qalbi bo'lgan Masjid Nabaviy tomon kelishadi. Yosh bolachani bir so'zi bor-da o'sha yerda. Onajon, Bilal keldi. Qarang, Bilal azon aytyapti. Endi Rasululloh ham keladilar, dedi. Sahoba ikromlarning holatlarini tushunish bizga emas-da. Ular haqiqiy musulmon edi. Ular payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga munosib ummat edi. Agar biz ularni mezoni bilan o'zimizni o'lchaydigan bo'lsak, hatto musulmonman deyishga ham qo'rqamiz.
birgina Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning o'zlarining bashoratlari bilan shundoq ummatim keladiki, ular meni ko'rmagan bo'lsa ham meni sevadi, meni yaxshi ko'radi degan bashoratlardan umidimiz bor.